Qo'shni, Qilsa bo'ladi, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Qizingizga Sog'inib rahmat. Ketdingizmi? Rahmat. Qizingizga rahmat. Qizingizga rahmat. Yaxshi bo'lib qoldim, har kuni chiqib xabar olib turdi. Ancha yaxshi bo'lib qoldim. Gulnoza har kuni chiqib xabar olib turdi. To'g'risi, gapirgan gaplarimni eslab qattiq uyalib ketdim. To'g'risi, gapirgan gaplarimni eslab qattiq uyalib ketdim. O'shani eslaysizgina, retroga kirdingiz, retrodan chiqdingiz. Unday demang, qo'shni, siz ham farzandingizni o'ylab gapirgansizda. Qo'shni, unaqa demang. Siz ham farzandingizni o'ylab gapirgansiz. Biz sizdan xafa emasmiz. Biz sizdan xafa emasmiz. Baribir unaqa yomon gaplarni gapirmasligim kerak edi. Baribir men unaqa yomon gaplarni gapirmasligim kerak. Ajrashgani qizingizni aybi emasdi. Ajrashgani qizingizni aybi emasdi. Mayli, bular ish bo'ldi. Buni qo'ying, keliningiz topildimi? Qo'ying, opa. Qo'ying, Masudaxon, bular ish bo'ldi. Uni qo'ying, buni qo'ying, nima bo'ldi? Keliningiz topildimi? Topdik uni. Topdik uni. To'ydan avval gaplashib yurgan yigiti bo'lgan ekan. To'ydan avval gaplashib yurgan yigiti bo'lgan ekan. Tayini yo'q yigit deb ota onasi bermagan ekan. Tayini yo'q yigit deb ota onasi bermagan ekan. Qochib ketaman desa, otasi pasportini olib qo'ygan ekan. Qochib ketaman desa, otasi pasportini olib qo'yibdi. Эпизод начали. Yaxshi o'tiribsizmi, qo'shni? Yaxshi o'tiribsizmi, qo'shni? Xushxabar bilan chiqdim, xudo xohlasa, uyimizda to'y. O'sha desangiz, xushxabar bilan chiqdim uyingizga. Uyimizda yaqinda to'y. Anvarjonni unashtirib qo'ydik. Anvarjonni unashtirib qo'ydik. Zo'r bo'pti-ku, baxtli bo'lsin, qo'shni. Zo'r bo'pti-ku, baxtli bo'lsin, qo'shni. Kelin tomon ham rozilik berdi. Nasib bo'lsa, kelasi oyga Kelin to'y. tomon ham rozilik berdi. Nasib bo'lsa, keyingi oyga to'y. O'zingiz bosh bo'lib turasiz, qo'shni. Ha, o'zingiz bosh bo'lib turasizda, qo'shni, xudo xohlasa. Endi sekin tushuntiryapsiz, qo'shni. To'g'ri tushuning, Gulnoza yaxshi qiz, odobli. Qo'shni, bizani ham to'g'ri tushuning. Gulnoza yaxshi qiz, judayam odobli qiz. Lekin o'zingiz bilasiz, Lekin meni bittagina o'g'lim o'zingiz bor. bilasiz, meni bittagina o'g'lim. Uni ajrashgan qizga uylantira olmasdim. Shu o'g'limni ajrashgan qizga uylantira olmasdim. Mahalla kuyi bor, qarindoshlar Mahalla bor. kuy bor, quda anda, qo'ni qo'shni deganday. Faqat mendan xafa bo'lmang. Faqat mendan xafa bo'lmang. To'g'ri aytasiz, Maqsudaxon, har kim o'z tengi bilan. To'g'ri aytasiz, Maqsudaxon, har kim o'z tengi bilan degan. Sizni tushunaman. Men sizni tushunaman.